Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 3 may, haftani yakshanba kuni, 2026-yil. Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bular narxi nechi pul, Singapur bu? 25 000. Bular pachka narxiga 25 000 so'mdan. Material Singapur. Bunisi turk xb. Ha, u turk xb 30 000 so'm. Bunisi 30 000 so'm turk xb. Bunisi? Bu ham 25 000. Bitta hisob qo'shing. Bu 25 000 so'm ekan. Bu Singapur. Xo'p, bunisichi? Bular 20 000. Lacoste futbolka shorti bular. Lacoste materialdan futbolka shortik 20 000 so'm. Bunisi uchtalik. Тройка 28 000. 28 000 so'm. Bu nima? Тройка turk xb. Bu turk xb. Bunisichi? Bu ham 25 000lik. Bular ham 25 000 so'mdan ekan. Singapur. Endi mana shu mahsulotlar kerak bo'lsa, mana shu telefon nomeriga telefon qilaverasizlar. Mana ichkarida ham tovarlari bor. 91lik 201 02 27 ga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Faqat bular pachka sotishadi. Mana pachkadagi holati.